Mana, assalomu alaykum. Bugun mana bahor oyini issiq kunlaridan biriga, mana hozir Toshkentdan Yangiyildan Zaynobiddin aka degan akamiz ko'chatlarni sharhlab dedilar. Mana bu ko'chatlarimiz aka uch o'xshar, mana bu mana shu chiqargan. Keyin ko'chatni o'zi ham kamida 15 kilo keladi. Mana bir pastrog'ini ham olib ko'rsatishga harakat qilaman. Mana kamida 10 ta, 15 tagacha navdasi bor. Endi to'g'ri, qaysida qanaqa navda bo'lishi mumkin, mana. Ko'chatlar juda baland bo'lgan. Shunga Zaynobiddin aka kesilgan. Kesilib mana qayta shakllantirilgan. Endi mana ichida mana bunday kattalari ham bor. Mana. Sifatiga qarab qilingan. Asosan ko'chatlarimizni mana bu baland qismlari kesib qo'yilgan. Chunki ko'chatlarni biz shunaqa qilamiz. Mana hozir ko'chatlarimizni ko'rsatib turibmiz. Xudo xohlasa mana shu ko'chatimiz qolgan katta ko'chatlarimizdan. Xudo xohlasa o'ylaymizki, sizga ko'chatlarimiz yoqadi deb. E'tiboringiz uchun rahmat. 93 476 40 20 Peshku limonchilik maktabi rahbari Nusrat Saidov.